Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî ferada aleyna siyâme şehri Ramazan. Vessalâtu vesselâmu alâ hayri halkihi Muhammed ellezî senne lenâ kıyâme şehri Ramazan. Ramazan ayı rozasını tutmakını bizlerge farz kılgan Allah Teala'ya hamdü senalar bolsun. Ramazan ayı keçelerini bedar otkazmakını bizlerge sünnet kılgan Resul-i Ekrem Muhammed Mustafa'ya salavat ve selamlar bolsun. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehlen ve in şe'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Siz bilen bizlerge büyük Ramazan ayının keçelerinden biri de uşbu muhteşem mescidde marifi sohbet kuruşumuzga imkan bergen Allah Teala'ya hadsiz, hesapsız hamdler bolsun, senalar bolsun, şükürler bolsun. Elbette bunga o'xshash ma'rifiy yig'ilishlar, sohbatlar dinimiz, diyanetimiz, halal haram ve başka o'zimiz uchun kerakli bo'lgan ko'pgina ma'lumotlarni o'rganishimiz, ularga amal qilishimizga inshaalloh sabab bo'ladi. Bugungi sohbatimizni ham ana shunday samarador sohbatlardan bo'lishini nasib etsin. Ma'lumki, insonni Alloh subhanahu va taolo tabiatida tabiatan ijtimoiy qilib yaratgan. Ya'ni inson yolg'iz o'zi yashay olmaydi. Balki boshqa insonlar bilan qo'shilib, jamoatda yashashga moslangan. Insonni tabiati xohish istaklari, ehtiyojlari va boshqa hayotiy omillari jamoatchilik bilan yashashga moslangan. Inson o'zi yolg'iz yashashi imkoni yo'q. Mabodo bir noqulay holatga tushib qolib, yolg'iz yashasa ham hech narsasiz. Hech qanday taraqqiyotga erishmasdan faqat shu qornini to'yg'izish, o'lib qolmaslikni chorasini ko'rish bilangina yashashi mumkin bo'ladi. Lekin inson inson olarak Allohning yer yuzidagi xalifasi, o'rinbosari olarak bu yer yuzini obod qilib, taraqqiyot, xayr, baraka, yaxshilikka xizmat qilib yashashi uchun jamiyatda yashash kerak. Jamiyatda yashaganda endi o'sha jamiyat a'zolari bilan bordi keldi qilish kerak, oldi berdi qilish kerak, o'zaro aloqalar o'rnatish kerak va bir-biriga xizmat qilish kerak. Ba'zilariga hojat tushsa, ba'zilari hojatini chiqarishi kerak bo'ladi. Ana o'sha ijtimoiy aloqalarni to'g'ri yo'lga qo'yish, ulardan manfaatli foydalanish, birovni haqqini yemaslik, har kim o'zini, demak, vazifasini ado etib, o'zining insoniyatdagi birodarlarini xizmatidan foydalanib borish ma'nolarini yo'lga solish bo'yicha Alloh subhanahu va taolo o'zini dinida ko'rsatmalarini bergan. Mana shu ko'rsatmalarni siz bilan biz mu'min musulmon bandalar qunt bilan o'rganishimiz, ularga ixlos bilan amal qilishimiz o'zimiz uchun, oilamiz uchun, el yurt, xalq va butun mavjudot uchun foydali bir narsaga aylanadi. Agar o'sha ilohiy ta'limotlar o'rganilmasa, ijtimoiy aloqalarga futur ketadi. Birov birovga zulm qiladi, ikkinchisi boshqasini haqqini yeydi, uchinchisi zulm chekadi. Xullas, ijtimoiy aloqalar buziladi, jamiyatlar parokanda bo'ladi, ulardan ko'zlangan maqsad oshmaydi, taraqqiyot bo'lmaydi, oldinga siljish bo'lmaydi. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda Rasul akram alayhisalotu vassalom sunnati mutahharada va shariatimizni ahkomlarida mana shu muomalalarni yo'lga qo'yish uchun dunyodagi eng go'zal, eng oliy maqom, eng foydali ta'limotlar kelgan. Ana shu ta'limotlardan eng ko'pi bizi shariatimizda tijorat bobida kitobul bay deb atalmish
kitoblarda bayoni keltirilgan. Bay degani savdo degani. Savdo degani demak oldi sotdi qilish. Bir molni ikkinchi molga almashtirish deydi eski vaqtdagi ulamolar. Chunki dastlab insonlar savdo aloqalarini o'rnatgan paytida pul bo'lmagan. Birov uyidagi bir molini olib kelib, o'ziga kerak boshqa molga almashtirgan. Bu almashtirishlar davom etib yurib, keyin-keyin sekin-sekin rivojlanib, undan keyin pul chiqqan. Haligi narsalarni ko'tarib yurmasdan pulni borib, pulga almashtirish yo'lga qo'yilgan. Hozirgi bizi ko'zi o'ngimizda savdo desa pulga bir narsani sotib olish tushuniladi. Lekin aslida haligi gap bir molga boshqasini almashtirish savdo deyiladi. Tijorat savdodan ko'ra kattaroq ma'noni ifoda qiladi. Bugungi kunni tili bilan aytganda moliyaviy muomalalar deyiladi. Ana moliyaviy muomalalar inson jamiyatining o'zaro aloqalar ichida o'ta ahamiyatli muomala hisoblanadi. Va bu aloqalar ichida eng muhim o'rin egallagan demak soha hisoblanadi. Shuning uchun siz bilan biz mu'min musulmon insonlar bu boradagi ta'limotlarni yaxshilab o'rganishimiz, ularga ixlos bilan amal qilishimiz matlubdir. Shunda topgan narsalarimiz halol bo'ladi, qilayotgan muomalalarimiz halol bo'ladi va o'sha o'zimiz uchun topgan molimiz, o'zimiz uchun qilgan muomalalarimizni diniy ta'limot asosida qilganimiz uchun o'zimiz bu dunyoda moddiy manfaat ko'rsak ham ajr savob olamiz. Ajr savob olamiz. Ana tijorat bobiga kirib faoliyat ko'rsatmoqchi bo'lgan har bir mu'min, har bir musulmon faoliyatini boshlashidan oldin tayyorgarlik ko'rishi kerak. To'g'ridan to'g'ri ko'chadan kelib tijoratga kirib ketavermaydi. Men shu sohada ishlamoqchiman. Xo'p, bu soha o'zi qanday soha? Bir o'rganay deb o'tirib olib o'rganadi. Bilganlar bo'lsa, o'qishlari bo'lsa borib o'qiydi. Bilganlardan so'raydi. Kitobdan va boshqa ma'lumot uzatadigan vositalardan foydalanadi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning ulug' sahobalaridan bo'lmuş Hazrati Umar radhiyallohu anhu aytadilarki, kim savdo kitobini o'qimasa bizi bozorga kirmasin. Chunki o'qimaydi, tijoratga qilsa xato qiladi. Yo'l o'zini ham gunohga qo'yadi, boshqani ham gunohga qo'yadi. Shuning uchun oldin bilib olsin. Yaxshilab o'rganib olsin. Tojirlikni asosiy shartlari nima? Tijoratni qanday qiladi? Bu bobda nima halol, nima harom? Tojirlik odoblari nimalardan iborat? Muruvvat ko'rsatish degani nima degani kabi mana shu sohaga oid barcha narsalarni qunt bilan avvaldan o'rganish kerak. Yaxshilab o'rganib olib, ana undan keyin bu sohaga kirsin va kirgan chog'ida ana shu o'rgangan ilmiga ixlos bilan amal qilsin. Shunda ishi to'g'ri bo'ladi, topgani halol bo'ladi, amali savob bo'ladi. Bo'lmasa ishi noto'g'ri bo'ladi, topgani harom bo'ladi, amali gunoh bo'ladi. Tojirlikni agar ixlos bilan qilsa, shariatga muvofiq qilsa, juda katta savobli ish hisoblanadi. Chunki tijoratchilar xalqni hojatini chiqaradi. Men misol uchun xalqni bir a'zosi bo'laroq hamma narsani o'zim topolmayman. Tijoratchi boradi, yo'l yuradi, charchaydi, xoriydi, pulini ko'tarib olgan o'g'ri olib qo'yadimi, u bidan qo'rqunchi bor. Borib u molni sotib oladi, lekin bilmaydi bu yoqqa kelib sotganda foyda ko'radimi, yetkizib olib kela olmaydimi, u ancha mashaqqatli ish. Boshqa bir yurtga borib, xalqiga kerak molni olib, yo'lda xatarda qolib, kelib bu yerda yana bozorda sotib, ana foyda ko'rish niyatida qilyapti. Shu, lekin tojir shunda xalqqa xizmat niyatini ustun qo'ysa ajri ko'p bo'ladi. O'zini foydasini ko'zlaydi, o'zini foydasi qilmasa biroq ish qilmaydi. Agar kim men tijoratchiman, o'zimga hech narsa kerak emas, xalqqa xizmat qilyapman desa g'irt yolg'onchi bo'ladi. Men tijoratchiman, xalqqa xizmat qilyapman, o'zim foydamni ham ko'zlayapman. Foyda ko'zlamasa biroq ish qilmaydi. Lekin tijoratchini haligi
martabasını ko'taradigan narsa o'zini pulini xatarga qo'yadi. Bu yoqdan hosil chiqsa hali gumon, bilmaydi. Lekin tavakkal qilib Allohga bir xizmat qilay deb, demak boradi, vaqt sarflaydi, charchaydi, xoriydi. Xo'p, foyda ko'rmaslik xavfi bor. Bir yo'li kasodga uchrab qolish xavfi bor. Bularni hammasini bo'yniga olib kelib, yurtida endi haligi narsani sotsa xarf oladi, oson bo'ladi. Mani qobiliyatim yo'q edi, tayyor bozorimga olib kelib birov sotyapti, shundan olaman. Rahmat. Shu odam yengilni osonni nima? Og'irni yengil qildi. Boshqa menga o'xshagan ko'pchilikni shu narsaga hojati bor edi, hojati chiqdi. Ana o'sha e'tibordan tijoratchilik juda yaxshi bir savobli ish hisoblanadi. Rasul akram alayhisolatu vasallamning eng olim sahobalaridan bo'lmiş Hazrati Umar ibn Xattobning o'g'illari Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhu aytadilarki, "Men uchun Allohning yo'lida o'lishdan keyingi eng sharafli o'lim tijorat, molimni ichida o'lishdir." Ya'ni xalqqa bir xizmat qilay, o'zim foyda ko'ray deb tijorat olib kelyatib, yo'lda molini ichida o'lib qolsa, eng sharafli o'limlardan bittasi bo'lar ekan. Chunki haligi nima yurtni obodligi uchun, elni ehtiyoji uchun, o'zini foydasi uchun halol ish qilyapti. Bu juda yaxshi narsa. Rasul akram alayhisolatu vasallam aytadilarki, "At-tajiru saduqul amin ma'al anbiya'i was-siddiqina wash-shuhada." Sadoqatli, rostgo'y, omonatlik tojir qiyomat kuni anbiyolar bilan, siddiqlar bilan, shahidlar bilan birgadir. Ana tojir bo'lganda sadoqatli bo'lish kerak ekan. Yolg'on aralashtirmaydigan bo'lish kerak ekan. Hamma narsani rost, ochiq-oydin qilish kerak. Omonatli bo'lish, bir tiyinga xiyonat qilmaydigan bo'lsa, ana o'sha ishini yaxshi niyat bilan, halollik, poklik bilan, shariatning hukmi bilan ado etsa, qiyomatda anbiyolar bilan birga bo'lar ekan. Siddiqlar bilan birga bo'lar ekan. Shahidlar bilan birga bo'lar ekan. Bu demak sharafli ish. Ana tijoratga urinmoqchi bo'layotgan odam qanday sharafli ishga qo'l urayotganini bilib, yaxshilab o'rganib, ixlosman qilsa, ham moddiy tarafdan foyda ko'radi, ham ajr oladi, savob bo'ladi, oxirati ham obod bo'ladi. Agar uni teskarisi bo'lsa, Alloh ko'rsatmasin, bu juda og'ir, mashaqqatli ish bo'ladi. Tojirlar sodiq bo'lishlari kerak, yolg'onchi bo'lmasliklari kerak. Tijorat molini o'tkazaman deb yolg'on gapirsa, xudo urgani bo'ladi shu. Bir mu'minni aldaydi, lekin o'zi katta gunoh qilgan bo'ladi. Rasul akram alayhisolatu vasallam aytadilar, "Man g'ashshana falaysa minna." Aynan tijoratda aytganlar. Ketayotib bozorga kirib, bir xurmo sotib o'tirgan odamni ko'rganlar. Borib xurmoni so'rasalar, oldiga chiroyligini qo'yib qo'yibdi. Farishta Jabroil alayhisalom kelib aytdi, "Bu hozira aldayapti" dedilar. Rasululloh orqadan qo'llarini soluvdilar, yong'inda qolgan, buzilib qolgan xurmo chiqdi. "Bu nima?" dedilar. "Suv tegib qolibdi, undoq bundoq edi" deb o'sha aldamchi tojirlarning gapi aytildi. Shunda Rasululloh aytdilarki, "Man g'ashshana falaysa minna." Kim bizi aldasa bizdan emas. Ya'ni musulmonlarni aldasa musulmonlardan emas. Bir musulmonni peshona teriman topgan halol pulini aldab olyapti bu. Bunga iqtisodiy zarar ko'rsatyapti. Pulini berib ketdi, olib borgan narsasidan manfaati oz chiqdi yoki umuman chiqmadi. Bu musulmonchilikka to'g'ri kelmaydi. Boshunga o'xshagan molimni o'tkazaman deb qasam ichish ham juda katta gunoh hisoblanadi. Yolg'on gapirish. Bunaqa narsalarni ham tojirlar yaxshi bilishlari kerak. Shariatimizda harom qilingan narsalarning tijorati tojirlarga mutlaqo mumkin emas. Musulmon tojirlar buni umuman qo'l urmaslari, xayollariga ham keltirmasliklari kerak. Ko'ryapsizlarmi? Ikki taraf bor. Xohlaganini olish kerak. Endi mana shu haligi yolg'on gapirganini aytaylik, ko'raylik. Yolg'on gapirib, bir og'iz yolg'on bo'ldi. Pul topib borib qiynaldi,
charchadi, xoridi, o'zini, pulini, molini xavf-xatarga soldi. U yerda yalinib yorib oldi, savdoni qildi, yukladi, oldi, keldi. Ana u sodiq tajir nima qilsa shuni qildi. Shuni qildi. Bir og'iz yolg'on bilan hammasi pusakka chiqdi. Buni ulamolar aytadiki, bir odam oldida ovqat olib kelib qo'yildi, nihoyatda pokiza, nihoyatda shirin, nihoyatda go'zal ishtaha tortib turibdi. Hech g'ubori yo'q. Shunda qarab turib bir iflos narsani olib ichiga solib aylantirib yuborib yeganga o'xshaydi deydi. Xuddi shunaqada. Xuddi shunaqa. Pul topdi qiylanib. Falon narsani olib kelaman deb uzoq joyga bordi, yurdi, xoridi, charchadi, pulini o'zini xatarga qo'ydi, u yerda qancha mashaqqat chekdi, olib kelib bitta odamga molimni o'tkazaman deb yolg'on gapirdi, rasvo bo'ldi. Ana, mana shunaqa narsalardan ehtiyot bo'lish kerak insonlar. Tojirlik juda sharafli ish. Lekin mana u musulmon tojirga xos bo'lmagan harom ishlarni qilish, yolg'on gapirish, aldash kabi narsalardan nihoyatda ehtiyot bo'lish kerak. Nihoyatda ehtiyot bo'lish kerak musulmon tojirlar. U bugungi kunda 3 so'm, 4 so'm, 10 so'm, 100 so'm, 1000 so'm, million so'm foydasini ko'zlab qilgan yolg'on butun barakani o'chiradi. Barakani o'chiradi deganimiz so'mini miqdori kamayib qolmaydi. Million million bo'ladi, lekin o'ziga yuqmaydi. Bola chaqasiga yuqmaydi. Shunaqa odamlarni qarasangiz, o'shunaqa million million hisobini o'zi ham uncha yaxshi oxiriga yeta olmaydi. Lekin yo u kasali bor, yo bu kasali bor, yo bolasidan tezib chiqqan, yoki u yeridan, yoki bu yeridan. Halol yurganlarning millioni ko'paymaydi. Lekin o'zi to'q, qorni but, joyi bor, bolalari sog'lom, yegani o'ziga yuqyapti-da. Mana shu mahalla ko'yda tanish bilgan ishlar har kuni ko'ramiz bularni. Har kuni ko'ramiz. Ana odam mana shu narsani tushunib yetish kerak. Insonning baxti, saodati pulini ko'pligida emas. Topganini o'ziga yuqishida, halol bo'lishida, bu dunyo va oxiratga manfaat berishida. Mana shu narsalar juda muhim narsalar. Iqtisodiy jinoyatlar qadimgi vaqtlarda butun boshli ummatlarni boshiga ofat yetishiga. Bir ummatni Allohning g'azabiga qolishga sabab bo'lishgacha yetib borgan. Mana Qur'ondagi qissalarda, payg'ambarlarning qissalarida bir qavm nobakorlik qilib, mana misol uchun Lut alayhisalomning qavmi o'sha bachavozlik qilib halokatga uchragan. Nuh alayhisalomning qavmini o'ziga yarashasi bor. Ana o'shundaqa qavmlardan bittasi tarozidan urib qolgani uchun halokatga uchragan. Tijorat tarozidan urib qoladi. Birovga tortib bersa, kamaytirib tortadi, o'ziga tortsa, ko'paytirib tortadi. Shu. Shundan bir boshli ummat halokatga uchragan. Allohning g'azabiga qolgan. Ana mana shu narsalar. Hozir ming afsuski bozorlarimizda tarozidan urmaydigan tojirni topib olsangiz xursand bo'lib ketasiz. Tarozini u yog'ini buzib qo'ygan, bu yog'ini buzib qo'ygan, tarozida tortilmaydigan o'lchovi bor narsalar, qoplab sotiladiganlarni 52 dona 45 kilo qilib, 40 kilo qilib, yonidan tikib, u yog'idan teshib, bu yog'idan teshib hammasi haligi gapda. O haligi aytgan gap. Top-toza ustidan ustiga iflosni qo'yib aralashtirib yeyish. Odamlarning ongi yetmaydi shunga. Odamlarning tafakkuri yetmaydi. O'qib o'rganmaydi. Faqat qo'liga tushgan pulni hisoblaydi xolos. Buni barakasi bormi, yo'qmi, halolmi, harommi, o'ziga foyda keltiryaptimi, zararmi, buni o'ylashmaydi. Hozir ayniqsa mana pishiqchilik payt eng yomon narsalardan bittasi Rasul akram alayhissalatu vasallam qattiq qaytargan. Daladan bozorga narsa sotgani, meva, cheva, sabzavot, u buni olib kelayotgan boshqa savdomonlarni olib kelayotgan odamni yo'lini to'sib chiqib bo'lmaydi. Hozirgi bozorlarimizning eng katta mushkullari shu. Bir qancha odamlar shuni o'ziga kasb qilib olgan. Bozorni yo'ldan to'sib, men beraman pulini, undoq-bundoq
aldaydı, bozarda hazır borganiyman payda tammaysan, malini taşa varasan, ondan köre mangi verip koydu işi yan mümkün. Bazıları koparlı kılıp, hazır ona kılmasa, majinenin balonunu teşemem, falan kılamam, ıslan kılamam. Şuna kakıl işi yaptı. Bunlar o şu dekhanga, peşenatları bilen, pul topgan adamga zulüm kılışı yaptı. Bu beçere bazarda baka kançaligini yan bilmeydi. Bunlar onu kırgızmaydı bazarda. Bu peygamberimiz mankıken derse, haram derse. Şeriat bu işe kirsin. Kirip bazarda adetsin. Bazarda adetsin, köpçülük payda görsün, bitti çay koçumaz. Kirip, misal için, malını arzan sattı, düşünmezden sattı. Ana o agallarga halal var oladı. Çünkü özü kör biliş gerekirdi malını. Şimdi kırgızmazdan, yolunu yarımıdan, üçten biriden tosup, aldan onu alıp, bu yaka okuyordu, on barı var satkarlar. Bu ya mı? Haram iş kılışı yaptı buraya. Bana buna kadar narsalarını hammasını karış gerek. Düşünüş gerek, biliş gerek, kılış gerek. Ana şunda ticaret, savda, maliyavi muamileler adalet bulan buladı. Bro zarar görmeydi. Ana o işe tacirlerge nasihatlerim şu. Adamlarga alıyorken de bağrı keng bulup köpeytirip veriş. Tarazıdan urup kalışmaz, az güne koşup verirse özgeyen bereke buladı dedi. Bazı bir haridorlar sodda bo'lishadi, bozorga kam kelgan adamlar bo'ladi. Bilib bilmay o'ziga to'g'ri kelmaydigan narsani sotib oladi. Bolasiga kiyim olsa, boshqa olsa, borib qarasa noto'g'ri. Bechora o'zi zo'rg'a yig'ilib terib pul qilgan edi. Hayitga bolamni bir xursand qilaman degan edi, bunaqa qilib qo'yibdi. Shunaqalar qaytib kelsa olinglar molimni deyiladi. Chunki haligi bechoraning holi haligida. Uni qaytarib olib mana yoqqanini oling siz deb imkon yaratib bersa shu tojir savob oladi. Tojir savob oladi. Albatta buni kasb qilib tojirlarni aldayotgan bo'lsa u darrov bilinadi, o'zlari muomalasini qiladi. Lekin oddiy, sodda, kambag'al insonlarni holi o'zi aniq. Bechoralar o'shunaqa kiyimni juda diqqat bilan tanlash imkonlari ham yo'q, bilimlari ham yetmaydi. Hali puliga to'g'ri kelganini ko'rib qolsa suyunib olib ketaveradi bolamni. Bir hayitga kiyimini yangilaydigan bo'ldim deb. Ashunaqa paytlarda tojirlar samohatli bo'lishi, ya'ni bag'ri keng bo'lishi, muruvvatli bo'lib ozgina o'tib yuborib bo'lsa ham o'shularga mana ko'ring, bolangizga kiygizib ko'ring, mayli hech narsa bo'lmaydi, men sotib olaman desa, savob oladi. Savob oladi. Bunga o'xshagan holatlar ko'p. Alhamdulillah tojirlarimiz juda yaxshi, ancha yaxshi o'rganishdi. Juda yaxshi o'rganishdi. Yana o'rganishib boryapti. Xudoga shukr, yana yaxshi bo'lishi kerak. Ba'zi bir tijorat mollarini bilmasdan noto'g'ri olib kelishar ekan chet eldan. Menga kelishdi, biz umuman bilganimiz yo'q. Endi mana sizning saytingizdan o'qib, ma'ruzangizdan, kitobingizdan, ulamolarimizdan eshitsak, bu ishimiz noto'g'ri ekan, nima qilamiz? Men aytdim, borib o'sha yerdagilarga aytinglar. Bu bizning sharoitga to'g'ri kelmas ekan. Mana shu biz olayotgan mahsulotni mondan-mondan qilib bersang olamiz. Bo'lmasa boshqa yerga boramiz desalaringiz, darrov qilib beradimi, borsa qilib beribdi. Chunki ularga xaridor kerak. Shuning uchun aytib, deb talab qilib, xalqqa halol pok narsani olib kelish kerak. Nima bo'lsa ko'ringanini olib kelib, yolg'on gapirib, sen aytgan harom narsa bu yerda yo'q, men o'zim so'rab keldim deb sotgan bilan baraka bo'lmaydi. Shunga o'xshash yana tojirlarni ko'proq demak, so'raydigan, takrorlanib turadigan narsalardan bir masala, biz molni chet eldan olib keldik. Endi ustiga qancha qo'ysak bo'ladi degan gapni ko'p so'rashadi. O'zi aslida tijorat ikki tarafni roziligi bilan bitaveradigan narsa. Sotuvchi bilan oluvchi bir-birini aldamasdan, yolg'on gapirmasdan, borini gapirib, savdo qilib biri buncha deb, biri buncha deb kelishib, ikki taraf rozi olsa bo'laveradi. Qoida shu. Lekin odob, muruvvat yuzasidan ulamolarimiz tojirlarga nasihat qilib aytadilarki, olib kelib sotayotgan mollaringizni ustamasi, ustiga qo'yayotganlaringiz sarmoyani 3dan 1dan oshmasa yaxshi bo'ladi, deyiladi. Mana shu gapga amal qilinsa yaxshi bo'ladi.
Lekin mening afsuski uni teskarisi ham bor. Bir xil narsani savdosini qiladigan savdogarlar bir kuni majlis chaqirishdi shu Toshkentda. Menimcha 2 yil bo'ldi yo 3 yil bo'ldi. Majlis chaqirib hammani to'plab hech kim qolmadimi, qolmadimi? Bo'lmasa majlis gap bundoq. Hozir bizning mahsulotni narxi tushib ketyapti. Shuning uchun mana bu narxni qo'yamiz. Hamma qasam ichadi, shundan arzonga sotmaydi degan majlis bo'ldi. Buni qarang endi. Endi nima bo'ladi? Haliga butun mana shu Toshkent bo'yicha nechta shu savdogar bo'lsa, shu sohaniki. Hammasi birlashib olib qasam icharimish. Polon so'mdan kam sotgan polon bo'lsin. O'zlari boy, qorni to'q, usti but, bola chaqasi turibdi. 5-10 kun sotmay tursa hech narsa bo'lmaydi. Lekin xalq bechara nima qiladi? Xalq bechara nima qiladi? Ularni o'sha qimmatini olishga majbur bo'ladimi? Qarz oladimi? Uni o'rniga bozor ko'targanidagina agar narxni bozor belgilaydi. Rasul akram alayhisolatu vasallamning huzurlariga kirishdi odamlar. Allohning rasuli qimmatchilik bo'lib ketyapti. Bir bahoni chegaralab bersangiz. Degan edi Allohu musa'ib dedilar. Bahoni Alloh chegaralaydi dedilar. Bozor o'zi chegaralaydi, Alloh chegaralaydi. Shuning uchun muruvvatli bo'lsa, o'sha kambag'allarning rioyasini qilsa, bizdan 3-4 so'm shular foyda ko'rsin desa, yuqorida turgan Alloh o'zi biladi buni. Bunga baraka beradi. Tijoratini boshqa yerdan yuboradi. Uni bir oy sotmay turgandan ko'ra arzonroq sotib, ya'ni yangi olib kelsa ko'proq foyda chiqadi. Ana o'shunaqa shariatga xilof kelishuvlarni ham tojirlar qilmasliklari kerak. Bir-birlariga nasihat qilishlari kerak. O'shlarning ichidan yaxshi bittasi bor ekan, bizga kelib aytib, tushunib ketib borib aytdi, men buniga qo'shilmayman sizlarga dedi. Ana bunaqa narsalardan ehtiyot bo'lish kerak. Inshaalloh mana shunday qilib borilaversa, hammasi yaxshi bo'ladi, xayrli bo'ladi, barakatli bo'ladi, halol bo'ladi, pok bo'ladi. Bu dunyo oxiratni baxtiga, saodatiga sabab bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo barcha ishlarimizni o'zining shariatiga mos bo'lishini nasib etsin. Xususan tijorat borasida tojirlarimiz ham, xaridorlarni ham hammalari go'zal odob bilan bo'lib, shariatimiz ko'rsatmalari asosida moliyaviy muomalalarni qilib, ikki taraf ham baraka topib, elning, yurtni, vatanni ravnaqiga hissa bo'ladigan ishlarni qilib borishlarida Alloh taoloning o'zi yordamchi bo'lsin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ya Allah, ya Rabbel alemin, biz aciz bendelerin, mübarek Ramazan ayının keçelerinden biri de, özünle üylerinden bir uy bulmuş bu mescitte, teravih namazıda özünle kelamin Kur'an-ı Kerim'le okup ahirge yetkizip hatim kılganımızdan sonra, rahmating nozil bo'lib turganidan umidvor bo'lgan holimizda ojizona qo'llarimizni o'zingga uzatib iltijo bilan o'zing amr qilganingdek duo qilmoqdamiz.
Seni özün bu acizane dualarımızını özün vaada kılgenin de kabul eylegin. Allah üşbü hatmi Kur'an'ını dergahinde kabul kılgen. Kur'an-ı Kerim'ni bu dünyada bizge hidayet çıkırgen. Ahirette şefaatçi olup kolumuzdan tutup cennetke alıp girişini nasip etken. Üşbü hatmi Kur'an'da iştirak etken azizlerini berçelerine bu uluğ işini sevabını köpeytirip vergen. Kur'an-ı Kerim'ni her bir harfige veredigen acilini, sevabini ziyade kılıp vergen. Parvardigara şu hatmi Kur'an'ını şerafetiden ularını berçe dualarını, arzu umutlarını kabul eylegin. Parvardigara alem, özünden yalvarıp sorayımız. Bu cemaatte turgan aziz mumun musulmanlarını, dua kutturgan azizlerini, aile azaları, bala çakaları, kavmi karındaş, yarı dost biraderleri bilen berçe berçelerini sağ salamet tinçaman kırgın. Türlü bala afetlerden, kavfu hatallerden uzun esregin. Umurlarına, rızklarına, kesplerine bereke vergin. Allah özünden yalvarıp sorayımız. Bemarlarımızın berçelerine şifayı kamulü vergin. Müşkülü barlarının müşkülünü asan kırgın. Musafırı barlarının musafırını hazır kırgın. Hacatı barlarının hacatını rava kırgın. Perverdigara, ferzent taleplerine koşa koşa ferzentlerini vergin. İlim taleptekilerine ilmi ledun, ilmi Rabbani vergin. O kişilerini ongudan getirip, yakşı bir alimler, kadimler, mütehessisler bulup, elge, yurtge, halka, mumun, musulmanlarga köp payda getirilen insanlar buluşunu nasip etgin. Berçe kesipkardegi azizlerini, kesiplerine, karlarına bereke vergin. Hasırlarını mor kul buluşunu nasip etgin. Turmuşlarını feravvan kırgın. Halal rızk, halal kesip nasip kırgın. Berçelerini aile azaları bulan hayırda, berekede, özünü bergen nimetlerine şükür keltirip, ibadetinde sabit kadem buluşlarını, sırat-ı müstakimde berkarar buluşlarını, özünün razılığını tapıp iki dünyanın baktığı saadetine müşerref buluşlarını nasip etken. Allah halkımızda üşbu güzel tarzıdaki hatmi Kur'an'ını üyüştürgen azizlerimiz, muhterem imam damlamız, o kişinin naibleri, mütevalileri, mescid hay'eti azaları, mescid kavimleri, üşbu yakşı, hayırlı, berekatlı işge hissa koşgan berçe azizlerimizne, bu uluğ işge, mescid hizmetige, Kur'an hizmetige kılgen işleri üçün acirlerini, sevaplarını köpeytirip vergen, daima şunga okşaş uluğ ve büyük işlerini kılıp, o zihni razılığını tapıp, halkın duasını alıp yürüyüşleri işge nasip etken. Allah hatmi Kur'an devamında özünü uluğ kelamini, Kur'an-ı Kerim'ni halkımızga harf meharf evveliden ahire gece tecvid bilen güzel tarzda okup bergen karılarımızın hepsi himayende ısrakın. Bunların zihinlerini yine otkör hafızalarını yine de bakıvat kırgın. Daimi ravişte sağ salamet bulup evde yurtta vatende Kur'an nurunu taratıp barışlarını nasip etkin. Allah bularını tevkette kırgan ata anaları, okutup karı kırgan ustazlarına izzet tacını kigizgin. Bularga okşagan karılarımızın sanları ve sıfatlarını yine hem ziyade kırgan. Bu Fatma Kur'an'da iştirak etkenlerini yine köpler Fatma Kur'an'da iştirak etişlerini nasip etkin. Allah özünden yalvarıp sorayımız eri yurtunu tinçaman kırgan. Aziz vatanımızı cennet mekan kırgan. Halkımızın özünün razılığını tapadigan halklardan buluşunu nasip etkin. Berçelerimizin imanda, İslam'da sabit kadem kılgın. Özünü hidayetinden ayırmagın. Kelesi Ramazanlarga yine sağ salamet yetip gelip, kündüzleri roze tutup, ibadet kılıp, keçeleri perverdigara hatmi Kur'an'larda iştirak etip, acir sevaplarını köplap alıp, günahlarımız mağfiret buluşuge yine bağır, tekrar müyesser buluşumuzu özün nasibi rozu kılgın. Rabbana etine fid dünya hasene. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رب.